280 квадрат, почти 300 тулли холлини ko'rsataman. Eksklyuzivni dizaynerskiy proyektda bitgan o'zini terrasa qismlari bilan. Mana bunaqa yozgi oshxonalari bilan mana bunaqa qaranglar, o'choq, qozon, gaz, barbekyu zonalar qilingan, lekin bu bizning kvartiramiz bo'lsa, 4-chi qavatda joylashgan. Panoramli vid, mana mana bu oynalarimiz shundoq kitob bo'lib mashtga yig'iladi, ochiq terrasa bo'ladi. Yozgi oshxona va shundoq yonida bo'lsa qishki oshxonasi bilan terrasa va katta oshxona. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Real Estate Murod kanalini kuzatib borayotgan obunachilarimiz. 1 kvadratiga 900 dollardan pashti arzon tushayotgan kvartiramiz. Kirurish asosiy eshigimiz, xonadonimizga kirib keldik. Bu yerda domofonlarimiz, mebellarimiz o'rnatilgan. Xullas ko'rib turgan mana shu hamma mebel texnikalar bilan tayyor kvartiramiz. Bunaqa narxga hozir bozorda menimcha topish qiyin. Undan tashqari bo'lsa to'liq xonadonimiz chiller sistemasi bilan qilingan. Texnikalar bo'lsa bo'sh texnikalargacha qo'yilgan. Xonadonimizga shundoq kirib keldik. Roparamizdagi xonamiz bu bizani kichkina oshxonamiz bo'yapti. Bu yerda o'zini kichkinagina oshxonamiz qilingan. Zaftirik tayyorlash uchun bu yerda hamma sharoitlarimiz bor va bu yerda xonadonimizda bo'lsa, bizda avtonomniy atapitelniy sistema turibdi. Ya'ni xohlagan paytingiz atapitelniyni yoqib, xohlagan paytingiz o'chirib qo'ysangiz bo'ladi va undan tashqari bo'lsa, mana chiller sistemamizda har bitta xonani o'zini alohida klimat kontrollarigacha qo'yilgan. Prixoshkamizni, koridorlarimizni ham ko'rayotganingizdek keng, remontni mashhur o'zini shundoq 1dan 10 gacha baholab o'tib qo'yasini juda chiroyli chiqqan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bizda bitta katta zalimiz joylashgan. Ko'rayotganingizdek oppo-rang eshiklarimizgacha, abo'ylarimizgacha xullas ko'zni charchatadigan ortiqcha hech narsa yo'q. Kvartiramiz Novostroykada joylashgan. Toshkent tumani beton kani bo'yi zamonani shunday ro'parasi. Hozir videoni oxirida ko'rsatib o'taman. Yana alohida e'tibor berib qo'yadigan narsalarimiz har bitta xonamizda o'zini kolonkalarigacha qo'yilgan. Zalimiz bo'ldi. Shunday zalimiz ro'parasiga o'tadigan bo'lsak, bu bizda ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz, ya'ni spalniyamiz ko'rayotganingizdek, bu yerda ham o'zini hamma mebellari qo'yilgan. Tayyor panoramli vid shundoq shahar tarafiga qaragan. Keyin kolonkamizni sistemasi bo'lsa, mana shu joyga joylashtirilgan va albatta bu yotoqxona ota-onalar uchun bo'lganidan keyin o'zini ichida sanuzeli va dushuvayasi bilan joylashgan. Keyingi xonamizga o'tadigan bo'lsak, shu video obzorimizni eng birinchi boshlagan xonamiz. Bu bitta oshxonamiz, katta oshxonamiz. Aytib o'tganimizdek, mana texnikalarimizni hammasi bo'sh qilingan. Chillerni sistemalarimiz bu yerda ham hamma joyimizda joylashgan. Panoramli vid. Mana mana shu joydan hozir oynadan sizlarga videoni ko'rsatib o'tdik. Roparamizda mana Toshkent City Nest tumanida ko'rinib turibdi. Bu yo tarafimizda bo'lsa Yunusobod, Toshkent teleminorasi ko'rinib turibdi. Panoramli oyna terrasamizga ham bemalol ochiladi. Bu yerda ham ovqat tayyorlab ham o'tiradigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Keyin yozgi oshxonamizni ham xuddi shunaqa jalyus qilib ochib qo'yasizlar. Bemalol o'choq qozonda ovqatlanib pishirib, mana shu joyda yozda o'tiradigan, ham yozda ham qishda o'tiradigan qilib qilingan. Mana bu tepamiz ham xuddi shunaqa ochiladi, to'liq bo'lib. Qulay, xuddi 300 tuli hovlidek gap deb bu ham bitta 280 kvadratli kvartiramiz. Keyingi xonamizga keladigan bo'lsak, bu yana bitta spalnamiz. Kattalar uchun mo'ljallangan yana bitta katta yotoqxonamiz. Bu xonamizda ham xuddi shunaqa ham kolonkali, ham chiller sistemalarigacha qilingan. Keyingi xonamiz yana bitta spalnamiz. Bolalar uchun mo'ljallangan bu yotoqxonamiz. Bu yerda ham xuddi shunaqa chillerning sistema, klimat kontrollari alohida, ya'ni xohlagan xonalarda sovuq, xohlagan xonalarda issiq qilib foydalansangiz bo'ladi. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu yerda общий санузелimiz joylashgan. Bu yerda bitta katta общий санузелimiz.
O'zi bu nastroykamizdan orqa hovlisi bor. Orqa hovlisida yozgi oshxonalari ham bor. Keyin o'zi betonkadan qaraganda travertin toshi bo'lib bitta shu nastroykamiz ajralib turibdi. Oldi tarafida bo'lsa juda chiroyli bog'lari bilan 280 kvadratli kvartiramiz 4-chi qavatda joylashgan. Narxi ham yaxshi va o'zi ham kvartiraning ichiga qilingan mehri ham ko'rdingizlar. Biz joyi egalarining telefon raqamlarini videoni opisaniyasida yozib qoldirdik. Hozir ko'pchilik gapirsa kerak, mana oyog'ingni yechib yursang bo'lmaydimi deb rosa ko'p deyman, shunaqa negativ yozadiganlar. Uyi egalari o'zi aytdilar, kirur anchadan beri hech kim yashamadi deb o'zlari kirib ketib qoldilar. Biz keyin orqalaridan kirdik. Bizani ham parosatimiz ishlaydi. Oyog'ini yechib kiradigan joyga oyog'ini yechib kiramiz. Yechmasdan kirur deyishgandan keyin kiramiz. O'zimizdan o'zimizni kirib ketmaymiz. Iltimos, unaqa negativ yozmanglar.